Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar hammalaringiz. Mana bugun 12-noyabr, mana Moskvadan Toshkentga qarab mana avtobusim uchib ketyapti. Mana ishonarli. Mana Toshkent nomerida mashinamiz. Mana Toshkent yozilgan. Mana bu yerga aka. Assalomu alaykum. Aka? Va alaykum assalom. Bugun chisto necha aka? 12. 12-noyabr, ha? Qayerga ketyapsiz aka? Toshkentga. Mana shu bizni avtobusimiz ishonarli ekanmi? Inshaalloh endi bilib turibsiz, ishonarli. Ishonarli. Sizdan keyingi vatandoshlarimizga ishonch hosil qilish uchun shu videoni olyapmiz. Ha. Mayli, eson-omon yaxshigina yetib oling. Inshaalloh. Mayli, xo'p. Sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar. Mana mashinamiz, akalar, ukalar. Xo'p, mana bagajga yukimizni yuklayapti. Nasib bo'lsa, hozir nasib bo'lsa turib vokzaldan chiqib ketadi. Aka, bugun chisto nechchi? 12. Qayerga ketyapsiz? Men o'kan ketyaptim. Ha, ha. Toshkent ketyaptilar. Ishonarli ekanmi shu avtobusimiz? Ha, xudo xolisi ishonarli. Ha, keyin sizdan keyin klientlar ham ketishi uchun video olamizda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana yuk xonalari, bagajlar. Bemalol qancha yuklaringiz bo'lsa, bemalol joylashtirib ketaverasizlar aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.